Samarqand tumanining Do'stlik mahallasi aholisi yo'llar nosozligidan, iskirib qolgan simyog'ochlardan shikoyat qilib, murojaat xati yo'llagan edi. Biz holatni o'z ko'zimiz bilan ko'rish uchun Do'stlik mahallasiga yetib bordik. Haqiqatan ham ko'chada yurish uchun yo'l yo'q ekan. Butun ko'cha bo'ylab qum shag'al to'kilgan, ammo tekislanmagan. Simyog'ochlar ham achinarli ahvolga kelib qolgan. Bu ahvol bunaqa ahvolga kelganiga taxminan 1,5 oylar bo'ldi. Bu ahvolga kelishdan oldin bundan battar edi, hozir undan battar bo'ldi mana. 16 ta maktab bolalarimiz bor, 1 sinfdan to 9 sinfgacha. Mana loy paytlari, yomg'ir paytlari loyda ketib keladi bolalar. O'zimiz mana ko'rib turaman. Onasiga dam desam, bari urushadi, maktab bolalari shuni loy bo'lib keladi, ustlar loy bo'lib keladi. Gazimiz yo'q. Svetimiz mana svetimiz ahvolini ko'rib turibsiz. Yozda chang bo'lgan ko'chalar yomg'ir yog'ishi bilan loyga aylangan. Biz bu muammolarni o'rganayotganimizda mutasaddi tashkilot vakillari mahallaga yetib kelishdi hamda yo'l va simyog'ochlar muammosini joyida bartaraf etilishini aytishdi. To'kilganiga 1 oy bo'lgan qumlar tekislanib, mahalla aholisi uchun yangi temir beton ustunlari olib kelindi. Ertalabdan ish boshlandi. Mana bugun 4 ta texnika tashkil qilindi. İkta svetni stolbondan tashqari mana 6 ta texnika hozir stolbo ham kelib tushyapti. Beton stolbo 30 ta stolbo olib kelinyapti. Mana shu ko'chaga dasturdan tashqari nima qilyapmiz? Yordam qilyapmiz. Mana shuni 7 tasi, 6 tasi shu yerga tushadi. Stolboni qolgan ko'chamizga yana davom etib ketmoqchi. Mas'uliyatli mutasaddi tashkilot vakillari murojaatni ijobiy hal etishganidan Do'stlik mahallasi aholisi mamnun.